Salom, siz Computer Official kanaldasiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmasi va like tugmachasini bosib qo'yishingizni so'ragan bo'lardim. Qanunda biz boshladik. Ushbu videoda biz kompyuterda hech qanday qo'shimcha ilovalarsiz, ya'ni programmalarsiz, kompyuterning o'zining nastroykasidan bas qo'yishni o'rganib olamiz. Buni biz qanday bilaman desangiz, kompyuterni shunchaki maksimal ovozga qo'yamiz yoki bo'lmasa kolonkaga ulasangiz judayam yaxshi seziladi bas qo'shilgan yoki qo'shilmaganligi. Xo'p, birinchi biz nima qilamiz? Birinchi biz mana bu yerda dinamik, ya'ni zvuk bo'limiga kelib, sichqonchani o'ng tarafini bir marotaba bosamiz. Va bosganimizdan so'ng zvuki bo'limi mavjud. Ushbu zvukiga kirib olamiz. Xo'p, bu yerdan esa biz воспроизведение, ya'ni birinchi bo'limga o'tib olishimiz kerak. Bu yerda biz birinchisiga mana ya'ni ptichka turibdi, yashil bo'lib, shuni ustiga 2 marotaba bosamiz. Bu yerdan esa biz enhancements degan bo'lim mavjud. Shu yerga o'tib olamiz. Va bu yerga o'tib olganimizdan so'ng sizga mana bu yerda bass boost degan yerda ptichka, ya'ni tek bo'lmaydi. Ushbu yerga biz bitta bosamiz va tek qo'yamiz. Va qo'yganimizdan so'ng mana bu yerda settings degan mana bunday yozuvni ustiga bossangiz ustiga o'tadi. Settings, ya'ni parametr bo'limini ustiga bir marotaba bosamiz keyin. Bosganimizdan so'ng sizda mana bunday 3 yoki 6 yoki umuman olganda none turishi mumkin. Siz nima qilasiz? Ushbu yerdan ikkinchisini bosib, eng pastiga 24 desibelga qo'yib olishingiz kerak bo'ladi. Bu nima desangiz, bu bassning kuchi. 24 desibel bu maksimalniy bass berish kuchi hisoblanadi kompyuterda. Xo'p, keyin esa nima qilamiz desangiz, ok tugmasini bosamiz. Bosganimizdan so'ng galochka turibdi, demak bizga bass qo'shildi. Mana bu yerdan esa okni bosishimiz kerak bo'ladi. Okni bosamiz va mana bu yerdan ham yana bir marotaba okni bosib olamiz. Va endi bemalol tekshirib ko'rishingiz mumkin, sizda bass qo'shildi yoki yo'qligini. Albatta, buning minus tarafi bor, ya'ni qanday desangiz, shunchaki birozgina qo'shiqning yoki o'sha ovoz biroz pasayadi, lekin ammo bass qo'shiladi. Eng muhimi bu bepul va Windows 10, Windows 11 operatsion sistemasidagilarning hammasi ishlatsa bo'ladi, foydalansa bo'ladi. Xo'p, videomiz sizga yoqqan bo'lsa, obuna va like tugmachasini bosib qo'yishingizni so'ragan bo'lar edim. Buni qanday o'chiramiz desangiz esa, yana xuddi o'sha yerga kiramiz, zvuki, mana bu yerdan воспроизведение va galochkalikka 2 marotaba bosib, mana bu yerdan enhancementsga o'tib, shunchaki bass boostdan tekni olib qo'yamiz, ya'ni ptichkani ustiga bir marotaba bossak, ptichka yo'q bo'ladi. Ptichka yo'q bo'lgandan esa mana bu yerdan esa okni bosamiz va yana bir marotaba okni bossak, qarabsizki, sizda bass o'chdi va yana eski holatiga qaytdi. Xo'p, mayli, unda sog' bo'ling, keyingi videolarda uchrashguncha